Hurmatli obunachilar, charchamayapsizlarmi? Bugun biz 30 ta bo'libmiz. Rahmat hammaga shunchalik hurmat bilan kuzatib borayotganlaring uchun. Bugun 13 yillik open case'imiz 6-kuni, soat melimiz 6 dan 8 ta o'tyapti. 18 noyabr. Qani bo'lmasa ketdik, akalar, ukalar. Bunday qiladimi streamlar? Streamerlar bunday qiladi-ku. Qani bo'lmasa ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Yana ikkita краска berdi. Jigarlar, 18 semiz qolgan. Qo'rqmanglar, lekin open case qilishni to'xtatmayman. Yana tashlashga harakat qilaman. Rahmat.